Jumada ana ma'ruza tu. To'xta, boshqatdan kelaylik. Juma kuni domla juma kuni gapirgan. Jumada domla nima, qanaqa ma'ruza qildi? Jumada domla qanaqa ma'ruza qildi? Qara, sen уже shoshilmayapsan bemalol. Juma kuni jumada deydi. Jumada domla qanaqa ma'ruza qildi? Tezroq ayt. To'xta, hayo degan gap esimdan chiqib qoldi. Jumada domla qanaqa ma'ruza qildi? O'g'il bolada hayo bo'lishi kerak dedi. Hayo qizlarda bo'ladi-yu. O'g'il bolada endi uyat, xijolatchilik bo'lishi mumkin. Do'stim, bitta soddasan. Yur, bozorga borib kelaylik-da, kiyim qilamiz menga.